Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga men arzon mashinalar turkumidan, arzon elektromobillar turkumidan Linkbox degan mashinani ko'rsatmoqchiman. Mana sizlarga Linkboxni mana qo'yib qo'yishibdi, anchamcha sotishyapti. Xitoyda ham yaxshi ketib turgan mashinalardan biri hisoblanib qoldi bu ham. Keringlar Linkbox haqida qisqacha gapirib bersam, Linkbox narxi, Linkboxda narxi Linkbox 9300 dollar turar ekan. Hop. Mashinaning kattaligi Matizchalik bo'lsa kerak. Matizdan katta emas, lekin kichkina ham emas. Enijini kichkinaroq bo'lishi mumkin Matizdan. Eni. Mashinani lekin balandligi Matizdan baland. Qisqasi Matizchalik mashina desak bo'ladi. Ya'ni minsa bo'ladigan normalniy mashina. Xitoydagi narxi, hozir salondagi narxi 9300 dollar ekan. Mana shu Linkbox. Bir qancha ranglari bor, mana oq, ko'k, oranjovi, pushtisi ham bor ekan. Qani mashinani ko'ramiz ichidan. Mashina 320 km yurar ekan, bitta to'liq zaryadi bilan. Eshiklarni ko'ringlar, yupqagina. Yupqagina. Lekin yaxshi yopilishi. Ja, nima ham emas. Normalni. Mana mashinani zaryad qiladigan joyini metdan ochilar ekan. Hozir ko'ramiz zaryad qiladigan. Materiallari mana materialdan ishlangan baland kin ekan. Qo'yib qo'yay. Kelinglar mashina ichiga o'tiramiz. Nimalari bor ekan mashinani? Mashinada o'tirganlar endi baland bo'lib o'tirar ekansizlar, mana qaranglar. Mana men baland bo'lib o'tiribman. Xo'p, nimalari bor ekan birgalashib ko'ramiz. Mana eshigida oynalar hammasi elektronni ochib yopiladi, qulplab qo'yish bor ekan oynaydi. Ochib yopadigan pad nikel plastmassa qulplab qo'yilganlari bor ekan. Qolgan hamma yog'i prostoy plastmassadan ishlangan. Cho'ntagi juda ingichka. Xo'p, rullari prostoy plastikdan ishlangan. Biror narsa qoplatib olasizlar. O'zimizning ikkitalarga o'xshagan signalchalari bor mana. Kichkina displey bor, polni multimediyani boshqaradigan. Mana konditsioner. Nimalarni boshqaradigan mana shu yerda ekan. Havoni boshqaradigan. Endi nima qo'yib qo'ysa bo'lar ekan, bilmayman. Pulmulni qo'yib qo'ysa bo'lar ekan, amaniki mana chuqur joyi bor ekan, telefon qo'yib qo'ysa bo'ladi mana. Shunday qilib 2-3 ta telefon qo'yib qo'ysa ham bo'lar ekan. Hech qilib biron narsa qo'yib qo'ysa bo'lar ekan-da. Mana yerda ham joychasi bor ekan. Kichkinagina nimasi ham bor ekan, barda cho'g'i ham bor ekan. Podlokotnik yo'q. Endi o'zlaring qildirib olsalar ham bo'ladi mana. Ruchnoy mana yerda ekan, RND bitta. RND S ham bor ekan. Hop, keliklar ko'ramiz. Ancha baland mashinani. Sal pastroq ishlatsa ham bo'lar ekan, lekin baland ishlashibdi, mayli. Bu baland odamlar ham o'tish uchun. Qanaqa oynagi yo'q. Oynalari, svetlari metdan o'chirib yopilar ekan. Tashqarilishi. Ha, mana qilib o'chirib yopilar ekan mana. O'zingiz eski slub passajirda oynagi bor ekan. Normal, taksiga ishlatsa bo'ladigan mashina ekan. Uyga ham ishlatsa bo'laveradi. Matizni o'rniga-da endi. Uni orqasida joy anchagina keng, men oldida bemalol o'tiruvdim. Qani orqasiga ham o'tiringlarchi, qanaqa o'tirar ekan. Oho. Orqa ancha keng ekan. Ham baland, mana. Ham keng. Ko'ringlar, oldida qancha joy turibdi. Bemalol o'tirib ketadigan ekan. Ja, endi komfortni bo'lmasa ham sideniyasi normal o'tirsa bo'ladi. Qani bagajini ko'ramiz mashinani. Bitta metta bosadigan joyi bor ekan, mana yetdi. Endi kiradigan, ashta ochilar ekan mashina. Bagaj. Buni ham bagajni yotqizib qo'ysa katta bagaj bo'ladi. O'tkazadigan joyi bor. Qattadir. Ha, mana yerdami? Shu qilib. Ha, ipi bor ekan. Ipini bunday tortsa mana. Bitta ipi tortilar ekan, kirar ekan ichkariga. Bu ham bagaj kattalashadi. Ushlaydigani yo'q mana. Endi prostoy qilingan mashinalardan bittasi normal yopilishlari.
Hatta nimalari bor, sensorlari bor, mana kamerasi ham bor ekan. Kamera sensorlar esdan chiqqani yo'q. Mashinani ham tez zarat qiladigan joyi yo'q, mana faqatgina sekin zarat qilinadi. Balkim bordir, qaraychi oldini. I poworotlarini manaki qo'yilgan ekan mana. Tez zarat qiladigan joyi bor ekan mana, kela. Mana 300 km yuradigan mashina tez zarat qiladigan joy bo'lmasa bo'lmaydi-da. Tezarat qiladigan joyi bor ekan. Mana mashina sizlarga. Mana bitta oqi bor. Mana bitta ko'ki. Mana o'sha yangi yashil rangi, mana pushtisi, mana ko'ki. Mana shunaqangi. Mana shunaqangi gaplar akalar. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni unutmanglar. Kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsalar, a'zo bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.